Ustoz, Sahih Muslimda Ummu Salama radhiyallohu anhoning hadisi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam Zulhijja hilolining, ya'ni yangi chiqqan oyni ko'rsangiz va sizlardan bir kishi qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, sochi va tirnog'ini olishdan tiyilsin dedilar. Bu hadisdagi qaytariq haromga kiradimi yoki makruhgami? Bu qaytariqqa hajga borgan kishilar ham amal qilishlari kerakmi? Oilada ota qurbonlik qilsa, bu oila a'zolarining barchasi bu qaytariqqa amal qilishi kerakmi? بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبالتا سوال نوزد اشتا مسألة صورة لكناك وبرين شي مسألة حديث كلا ديان بوسك بو صحيح حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم اگر ذو الحج آي كرسا سلردان برار تنجز قربان لكم اخشي بوسا ترناهن علشتان تكلرن علشتان تيلسن ديان لر دمك بو صحيح حديث من بو حديث تاقي حكم qurbonlik qilmoqchi bo'lgan kishiga taalluqli. Zulhijja oyi kirsa-yu, sizlardan kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa dedi. Demak, qurbonlikka qodir bo'lmaganlar, qurbonlik qilolmaydiganlarga taalluqli emas. Kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, qodir bo'lsa, qurbonlik qilishga va niyati bo'lsa, mana bular endi shu 10 kunlik kirish bilan tirnog'ini, tuklarini olishdan, masalan, mo'ylabini va hokazo tuklarini olishdan chetlanish kerak. Xo'p, bu mabodo olsa harom ish qilgan bo'ladimi yoki makruh ish qilgan bo'ladimi? Hadisda qaytariq harommi yoki makruhmi deyilyapti. Ulamolar ushbu masalada ixtilof qilishgan. Ayrim ulamolar hadisni zohirini olib, uzrsiz tirnog'idan olish yoki tukidan olish harom deyishgan. Bu Hanbali mazhab ulamolarining so'zi. Maliki, Shofiy mazhab ulamolari makruh deyishgan. Hadisdagi qaytariq makruh deyishgan. Hanafiy mazhab ulamolari joiz degan. Karohati yo'q, osa bo'ladi deyishgan. Alloh bilan bu masalada shu Hanbali mazhab ulamolarining so'zi kuchliroq. Hadisda zohiri olmasin deyildi. Aslida nahiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qaytariqlari haromlikni taqozo qiladi. Haromlikka dalolat qiladi, to unga bir dalil kelmaguncha. Shuning uchun harom deyiladi. Lekin uzr bo'lib qolsa osa bo'ladimi deyilsa, uzr bo'lganda osa bo'ladi. Ya'ni uzr, masalan, kimdir tirnog'i masalan ozgina sinib qolib azor berayotgan bo'lsa, olib tashlash kerak bo'lib qolsa, yoki tuklari masalan mabodo ko'ziga tushib kirib qolib, masalan azor berayotgan bo'lsa, olib tashlash kerak bo'lib qolsa va hokazo shunga o'xshagan holatlarda uzr bo'lsa, o'sha tirnog'ini olishi yoki tukini olishi joiz bo'ladi. Bu paytda karohati yo'q yoki harom ish qilgan bo'lmaydi uzr bilan olgan bo'lsa. Endi mabodo shu harom desak, inson bilmay olib qo'ysa yoki bilib turib sochidan, tukidan olib qo'ysa, tirnog'idan olib qo'ysa, masalan uni hukmi nima deyilsa, bilib turib qilgan bo'lsa gunohkor bo'ladi. Hech qanaqa uzr yo'q, bilib turib atayin qilgan bo'lsa gunohkor bo'ladi, tavba qilish kerak bo'ladi, unga beriladigan biron bir fidya yo'q. Xuddi hoji ihrom kiygan, ihromdagi hoji umrachilar ham tirnog'ini tukidan olib bo'lmaydi, lekin olib qo'ysa uni fidyasi bor. Unda fidya bor, lekin bunda fidya yo'q. Ataylab qilsa fidya yo'q, faqat tavba qilish kerak bo'ladi, gunoh ish qilgan bo'ladi. Ammo bilmasdan qilib qo'ygan bo'lsa, esida yo'q, 10 kun ichida tirnog'ini olib qo'ydi va hokazo, esiga kelishi bilan to'xtaydi shu amaldan, bo'ldi, bu biron bir nima kaforat berib qo'yish kerak, fidya berib qo'yish kerak degan joyi yo'q. Unutgani uchun gunohkor ham bo'lmaydi inshaalloh. Bu holatda unutib olib qo'yadigan bo'lsa gunohkor ham bo'lmaydi, biron bir fidya berishi ham shart bo'lmaydi. Xo'p, endi bu hukm, keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, faqat qurbonlik qilayotgan kishini o'ziga taalluqlimi yoki ahli oilasi ham shu narsadan tiyilishi kerakmi? Chunki bir kishini qilmoqchi bo'lgan qurbonligi o'zi va ahli oilasidan kifoya qiladi. Ya'ni qodir bo'lsa ham, agar qurbonlik qilishga qodir bo'lsa ham, o'zini nomidan alohida, ayolining nomidan alohida, masalan balog'atga yetgan bolalarining nomidan alohida so'yish shart emas, qurbonlik qilish shart emas. Shu bitta oila uchun, oila boshlig'i erkak kishi bitta qo'y so'ysa kifoya qiladi. Demak, shu qurbonlik shu xonadon uchun bo'lyapti. Xonadonni hammasi chetlanish kerakmi desa, yo'q deyishadi ulamolar. Bu faqat qurbonlik qilayotgan shu oila boshlig'iga xos. Shu kishini o'zi chetlanish kerak, ammo ayollari, farzandlari va hokazo ular nima qilsa bo'ladi? Tirnog'idan olishi joiz, tuklaridan olishi joiz. Dalil nima? Dalil hadisni zohiri. Kim Zulhijja oyiga kirib qurbonlik qilmoqchi bo'lsa dedi. Demak, qurbonlik qilayotgan kishiga taalluqli. Bu birinchidan. Ikkinchidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham qurbonlik qildilar. O'zi va ahli
oilalari nomidan qurbonlik qildilar. Ahl oilalarga sizlar ham soch tirnoqni olishdan chetlaninglar deb alohida ularga ta'kidlagani bir kelmagan hadislarda deyishadi. Shunga ko'ra ahli oilasi aytganimizdek soch tirnoqlardan olishi joiz, tuklarni olishi joiz. Xo'p, uchinchi masala savoldagi hojilar ham ya'ni bu hukm hojilarga ham tegishlimi? Xo'p, qarang, haj qilganlar odatda ular qurbonlik qilishadi hajda. Hajda so'yiladigan qurbonlikda o'zini nomi bor, arab tilida hadiy deyiladi. Chunki bu so'yilayotgan o'sha jonliq go'yoki Ka'baga Alloh uchun hadiy qilingan, hadiya qilingan va hadiy deb ataladi. Qolganlar so'yayotgan qurbonlik deymiz odatda. Uni udhiya deydi arabchada. Arab tilida udhiya deyiladi. Hojilar so'yadiganni hadiy deyiladi. Xo'p, hadiy kim so'yadi? Odatda hojilar 3 xil bo'ladi. Haj bilan umrani birga jamlaganlar bor. Bir marta ya'ni niyat qilgan paytda haj va umrani birga niyat qilganlar bor. Qiron, qorin deb qo'yishadi. Haj va umrani birga niyat qilganlar. Bular kim ya'ni miqotda labbayk allohumma hajjan va umratan deb ham hajga ham umraga birdaniga niyat qilgan bo'lsa, qorin deyiladi. Bularga qo'y so'yish vojib bo'ladi. Endi ikkinchi turi mutamatti. Mutamatti kim? Umrani qilib, haj oyida umrani qilib, umrasidan chiqib, ya'ni ihromdan chiqib, keyin haj oyigacha haj amallari, haj vaqti kirguncha Makkada bo'lib, keyin yana o'sha yilni o'zida uyiga qaytmasdan haj qilgan kishi. Mana bu mutamatti deyiladi. Bir safarda umra bilan hajni jamlagan bo'ladi. Bu ham qo'y so'yish kerak bo'ladi. Uchinchi haj hojilarining uchinchi turi mufrit deb qo'yishadi. Bu ifrot haji. Faqatgina hajni o'zga niyat qiladi. Hajni o'zga niyat qiladi. Bunga qo'y so'yish shart emas. Hadiy so'yish shart emas. So'ysa sunnat, yaxshi sunnat amal qilgan bo'ladi, bo'lmasa shart emas. Xo'p, endi qarang, hozir hojilar o'zi ko'p uzoq diyorlardan keladiganlar, ayniqsa oldindan kelgan bo'lsa, oldinroq kelgan bo'lsa, to hajgacha ihromda yurmaslik uchun ular umrani alohida qiladi. Keyin umradan chiqqandan keyin oddiy kiyimlarini kiyib yurib, keyin hajga yana alohida haj paytida yana ihrom bog'laydi. Mana bular endi o'z-o'zidan qurbonlik nima qiladi? So'yadi. Ular qurbonlik so'yishadi, ya'ni hadiy so'yish vojib bo'ladi, ularga so'yishadi. Hadiy so'ygan kishi bu ham qurbonlik qiladimi yoki shu o'zi qurbonlikka o'tadimi? Mana bu masala ixtilofli masala. Ixtilofli masala. Ya'ni ba'zi ulamolar bo'ldi, hojini so'yayotgan jonlig'i bu hadiy deb ataladi, unga alohida yana nima shart emas, qurbonlik so'yish shart emas dedi. So'yaman desa so'ysin dedi. So'yishi joiz dedi. Alohida so'yaman desa so'yishi mumkin. Yoki qurbonlik qilaman desa, masalan, uydagilarga qisqa qurbonlik qilib qo'yinglar deb uydagilarga tayinlab o'zi bitta hadiy so'yib o'zini diyorida masalan nima qurbonlik qilishi mumkin deydi. Xullas bu masala ixtilofli masala. Xulosa unga qurbonlik qilish vojib emas. Xo'p, qurbonlikda xoh vojib deylik, xoh sunnat muakkada deylik. Hoji modomiki hadiy so'yadigan bo'lsa, o'zini hajdagi qurbonligini so'yadigan bo'lsa, unga alohida yana qurbonlik so'yish shart emas. Shunga ko'ra agar faqat shu hajda so'ygani bilan, hajda so'ygan hadiy bilan kifoyalanadigan bo'lsa, u qurbonlik hukmini olmaydi. Soch tirnoqlardan olishi joiz. Ihromda bo'lmasa, hali haj ihromiga yoki umra ihromiga kirmagan bo'lsa albatta, ihromda bo'lmasligi kerak, chunki ihromda bo'lish u Zulhijja kirganmi, kirmaganmi undan qat'iy nazar olmaydi ihromdagi odam. Endi o'zini diyorida ham qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, masalan uydagilarga aytib qo'ygan, sizlar ham qurbonlik qilinglar. Men bitta hadis so'yaman deb ularga ham masalan qurbonlik qilib qo'yinglar degan bo'lsa, bab oila boshlig'i vakil qilib kimdir vakil qilib qurbonlik qilinglar deyotgan bo'lsa, bu endi qurbonlik qilayotgan bo'ladi. Bu sochini, soqolini olishdan yoki tuklarini, tirnoqlarini olishdan tiyilish kerak shu 10 kunlik ichida. Chunki u qurbonlik qilayotgan bo'ladi. Chunki hajdagidan tashqari qurbonlik qilyapti bu. Bu endi tiyilish kerak bo'ladi. Faqat ulamolar nima deyishgan? Shu 10 kunlik ichida umra qilsachi. 10 kunlik ichida umra qilsa, masalan Zulhijjani 8-ida haj amallari boshlanadi. Bu Zulhijjani masalan 2-chi kuni yetib keldi Makkaga. Umra qildi. Xo'p, umradan keyin o'z-o'zidan soch olinadi-ku. Qisqartiriladi, hech bo'lmasa qisqartiriladi yoki olinadi masalan. Buni endi joiz deyishgan. Agarchi qurbonlik qilmoqchi bo'lsa ham va 10 kunlik kirgan bo'lsa ham bu joiz, chunki bu
o'sha ibodat hisoblangan amalni qilyapti. Umrada sochni olish yoki qisqartirish bu ibodat hisoblanadi. Bu joiz, bir harom amal qilgan bo'lmaydi, lekin haj umradan tashqari paytda nima qilish kerak? Tiyilish kerak bo'ladi. Tiyilish kerak bo'ladi agar o'zini diyorida qurbonlik qilayotgan bo'lsa. Ammo hadiy so'ymoqchi, hajdagi so'ymoqchi bo'lgan hadiy qurbonligi bu odatdagi qurbonlik tukunini olmaydi. Soch tirnoqlarini olish mumkin ihrom holatda bo'lmasa. Allohu a'lam.